Men ham isib ketdi. Bitta dona ertalabdan beri odam tashlab keldim, ishonasan? Aka, siz pochin qilibsiz, men hali pochin qilmadim. Shunaqa ham barakasiz kun bo'ladimi? Taksi, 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 Ey, shovvozlar. Turibsanlar, qirib tashlayotgandursanlar. Ey, do'da, qanaqa taksi? Hali bizni bir marta pochin ham qilmadik. A, voqli voqli turish kerak-da, pochin qilish uchun. E, doda, uni buni qo'ying. Qorin ochdim. Обед ga обед qilgani boramizmi? Yo'q, qanaqa обед? Men hali pochin qilganim yo'q. Bir so'm pul ishlaganim yo'q. Qo'ysanglar-chi, voy. Bo'pti, xafa bo'lmalaring. Bugun обед mandan. O'g'lim yangi joyga ishga kirgan. Faqat sanlar mashinalaringda boramiz. Hop. Ketdik bo'lmasa. Ketdik. E, doda, bu Nazarbek tanlovda yaqinda ochilgan gumonxona bu. O'g'lingiz shu yerda ishlaydimi? Shu yerda ishlayotgan yullaring mazasini bilasanlar. Qani o'tirlaringchi. Ada, yaxshi keldinglarmi? Yangi ishxonamiz yoqdimi sizlarga? O'g'lim, juda ko'p narsa olib kelib yubording-ku, a? Osh bo'lsa, ada, bizada non, choy, qandlarimiz tekin. Gumma bilan xonimga pul to'lasangiz bo'ldi. E, shunaqami? Qani olinglar bo'lmasam? Ana, arzimagan pulga qorin ham to'ydi. Endi ko'chaga chiqib bir kirani bosamiz hamma. Ada, mana bu muzdekkina kompot. Issiq kunni ichib olasizlar. Ha, aytgancha, ada, bizada 24/7 dastlabki xizmatlarimiz ham bor. Bemalol uyga buyurtma bersanglar ham bo'ladi. Rahmat. Mana buni ushlab tur. Qani ilohi omin. Korxonangni fayz barakasini bersin, a. Allohu akbar. Baraka top o'g'lim. Hop. Aka, taksi emasmi? Taksimi? Taksi mana taksi. Брат, to'xtang. Taksi. Men ham isib ketdi. Bitta dona ertalabdan beri odam tashlab keldim, ishonasan? Aka, siz pochin qilibsiz, men hali pochin qilmadim. Shunaqa ham barakasiz kun bo'ladimi? Taksi, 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 Ey, shovvozlar. Turibsanlar, qirib tashlayotgandursanlar. Ey, do'da, qanaqa taksi? Hali bizni bir marta pochin ham qilmadik. A, voqli voqli turish kerak-da, pochin qilish uchun. E, doda, uni buni qo'ying. Qorin ochdim. Обед ga обед qilgani boramizmi? Yo'q, qanaqa обед? Men hali pochin qilganim yo'q. Bir so'm pul ishlaganim yo'q. Qo'ysanglar-chi, voy. Bo'pti, xafa bo'lmalaring. Bugun обед mandan. O'g'lim yangi joyga ishga kirgan. Faqat sanlar mashinalaringda boramiz. Hop. Ketdik bo'lmasa. Ketdik. E, doda, bu Nazarbek tanlovda yaqinda ochilgan gumonxona bu. O'g'lingiz shu yerda ishlaydimi? Shu yerda ishlayotgan yullaring mazasini bilasanlar. Qani o'tirlaringchi. Ada, yaxshi keldinglarmi? Yangi ishxonamiz yoqdimi sizlarga? O'g'lim, juda ko'p narsa olib kelib yubording-ku, a? Osh bo'lsa, ada, bizada non, choy, qandlarimiz tekin. Gumma bilan xonimga pul to'lasangiz bo'ldi. E, shunaqami? Qani olinglar bo'lmasam? Ana, arzimagan pulga qorin ham to'ydi. Endi ko'chaga chiqib bir kirani bosamiz hamma. Ada, mana bu muzdekkina kompot. Issiq kunni ichib olasizlar. Ha, aytgancha, ada, bizada 24/7 dastlabki xizmatlarimiz ham bor. Bemalol uyga buyurtma bersanglar ham bo'ladi. Rahmat. Mana buni ushlab tur. Qani ilohi omin. Korxonangni fayz barakasini bersin, a. Allohu akbar. Baraka top o'g'lim. Hop.